Surxondaryolik yigit va poytaxtlik qizning o'zaro kelishmovchiligi o'zlari ishlaydigan korxona rahbarining o'limiga sabab bo'ldi. 33 yoshli yigit o'z ishxonasida pichoqlandi. Fuqaro opasini xafa qilgan hamkasbiga kuchini ko'rsatib qo'ymoqchi bo'lgan. Natijada yigit va uning sherigi jahliga erk bergan uchun qotilga aylanib qoldi. Jinoyat ishlari bo'yicha Uchtepa tumani sudida jinoyatga aloqador qiz va uning amakivachchasi, qolaversa yigitga ergashib kelgan yana bir hamyurtimizga sud hukmi o'qildi. Muxbirimiz Mutabar Nurmuhammedova mavzuni davom ettiradi. Poytaxtdagi kafelarning birining rahbari o'z ishxonasining oldida o'ldirilgan. Sudda jabrlanuvchi sifatida ishtirok etgan ayol eri ikki ishchisini ajratib qolaman deb ayanchli o'lim topganini gapiradi. Uje shoshilinch tibbiyot bo'limiga kirdim. Kirganimdagi doktorga qaradim, doktor keldi, oldimi doktor ham qidirib topib, kim bo'lasiz deb savol berdi. Ayollariman desam, uje yuragi qo'lim mashincha kirib ketdi dedi. Jinoyat ishlari bo'yicha Uchtepa tuman sudi alamdan yonib jinoyatchilar qilmishiga yarasha jazolanishini kutayotgan ona, sudlanuvchilarning umri qamoqda o'tsa ham jigar go'shasi qaytib kelmasligini bilib, istirobda yongan otaning oh-u nolasi sudga yig'ilganlarning yuragini larzaga soldi. Jinoyatga sinov uchun ishga olingan ayolning surxondaryolik hamkasbi bilan og'zaki janjali sabab bo'lgan. Sinovdagi ayol avvaliga o'zi hamkasbiga oshxona pichog'i bilan namoyishkorona tashlangan. O'ldirish bilan qo'rqitib real harakat qilgan vaqtida atrofdagilar aralashuv bilan to'xtatib qolingan. U qiz ishga kelgan hali 15 kun ham bo'lmagan. Men turmush o'rtog'im, yursan shu yerda urishasanlar hozir yana bo'lmaydi deb o'sha Xurramov Ro'ziboyi Salyut kafesi kafeligi ham bor bularni o'sha yerga olib ketganlar. U qiz shunga ham shuncha odam yarashtirishiga ko'nmagan, shuncha odam nechta odam uringan, kameralarda hammasi tasdig'ini topgan. Ayol ko'p o'tmay janjal haqida qarindoshiga xabar berib, hamkasbini jazolab qo'yish uchun chaqiradi. Kuzatuv kamerasiga tushib qolgan mana bu tasvirlarda o'sha kungi kelishmovchilikdan keyin yuz bergan qotillik jinoyati aks ettirilgan. Xurram Ro'ziboy urgandan keyin men turmush o'rtog'im o'zining xizmat vazifasini bajaradi. Qo'lidagi ishchisiga yordam berish maqsadida nima ko'rmasan san deb qo'shilganda ular o'sha yopishib ketishdi. Hammalik men turmush o'rtog'imga pichoqni shunaqa tezlik bilan shunaqa yurakka urgan, shunaqa yurakka urgan. O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm. Sudda sudlanuvchilarning pichoq bilan bergan zarbasi tufayli vafot etgan yigitning yaqinlari, sudlanuvchi qiz, uning amakivachchasi va do'stiga nisbatan hukm o'qildi. Yildosh Shahzod Shuhratovichga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-modda 2-qismining L bandi bilan 18 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan jazoni umumiy tartibda koloniyalarda o'tashlik belgilansin. Rizqiyev Nurullo Vahobovga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 3-qismining G bandi bilan 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan jazo manzil koloniyada o'tashlik belgilansin. Rizqiyeva Kamola Hikmatilla qizi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 112-moddasining 1-qismida nazarda tutilgan jinoyat sodir etganlikda aybli deb topilsin. Rizqiyeva Kamola Hikmatilla qiziga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 112-moddasining 1-qismi bilan ish haqqining 30%ini davlat daromadi hisobiga ushlab qolgan holda 1 yil axloq tuzatishlari jazosi tayinlansin. Odam o'ldirishni shunchaki o'yin deb bilgan yigitchalarning umri endi qamoqda o'tadi. Tortishuvni jinoyatgacha kelishiga sababchi bo'lgan qizning qilmishi esa peshonasiga bir umr tamg'a bo'ldi. Ularning qiziqqonligi tufayli yosh yigitning umri esa xazon bo'ldi. Endi esa vaqt ularni jazolashi, azoblashi muqarrar.